Barchaga salom. Hafta davomida ro'y bergan eng qiziqarli va so'nggi yangiliklar bilan efirda NTV News dasturi. Sizlar bilan qisqa minutlar davomida ekran qarshisida Dilafruz. Agarda siz tayyor bo'lsangiz, men ko'rsatuvni boshladim. Dastlab avtomobil ishqibozlari diqqatingizni jamlang. O'zbekistonda avtoraqamlar to'g'risida SMS orqali xabar olish imkoniyati paydo bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasi tomonidan onlayn auksionlar ishtirokchilari uchun yangi xizmat turi, ya'ni ma'lumotlarni SMS tarzida qabul qilish imkoniyati paydo bo'ldi. Mazkur xizmatdan foydalanmoqchi bo'lgan avtoraqamlarning savdoga qo'yilishi, savdo vaqtini va sotib olingan avtoraqamning to'lovini amalga oshirishning vaqtini bilish imkonini beradi. SMS xabarlar xizmat ulanishida ko'rsatilgan telefonga kelib tushadi. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda shu yilning sentyabr oyidan boshlab chiroyli davlat raqamlari onlayn auksionlarda sotuvga qo'yila boshladi. Tinib tinchimagan yaponiyaliklar endi oyda ham reklama joylashtirishmoqchi. Yaponiyaning iSpace Inc startapi tomonidan Oy iqtisodiyotini rivojlantirish bo'yicha 90 million dollarlik investitsiya jalb etildi. Kompaniya 2019-yilgacha yer orbitasiga koinot kemasini uchirib, 1 yil o'tib uni oy sirtiga qo'ndirmoqchi. Startap o'z investorlarga koinot kemasi oyga qo'nishi bilan u yerda reklama joylashtirish imkonini taklif qilmoqchi. Investorlar orasida Japan Airlines hamda Tokyo Broadcasting System Holdings kabi yirik kompaniyalar ham mavjud. AQShning Massachusetts texnologik institutida qorong'ulikda nur taratuvchi o'simlik ixtiro qilindi. Bunday o'simliklarni yaratish uchun karam, salat bargi va ismaloqqa qorong'uda yaltiroq qo'ng'izga yaltirab ko'rinishiga sabab bo'luvchi ferment lutsiferazani kiritishgan. Olimlar dastlab 45 daqiqa yorug'lanib turuvchi o'simliklarni olishgan. Biroq keyinroq bu jarayon 3 soatga yetishga muvaffaq bo'lgan. Olimlarning fikricha, bu kabi o'simliklar keyinchalik butun bir boshli xonalar ko'chalar ham yoritib turishi mumkin deya umid qilishmoqda. Futbol tarixida ilk marotaba bir martalik o'yin shartnomasi taklif etildi. Juventus hamda Milan jamoalarining sobiq yarim himoyachisi bo'lmish Andrea Pirlo bir oy oldin New York City'ni tark etib, futbolistlik faoliyatini yakunlagan edi. Endi u yana futbol maydoniga qaytishi mumkin. Exitosa Deportes xabariga ko'ra, Peruning Universitario klubi 38 yoshlik futbolistga bir o'yinlik shartnoma taklif qilgan. Futbolchi yanvar oyida klubning yangi libosi taqdimoti marosimiga bag'ishlangan o'yinda ishtirok etishi mumkin. Bu haqida batafsil bilmoqchi bo'lsangiz, bizning keyingi dasturlarimizni kuzatib boring. Biz bu haqida albatta batafsil ma'lumot berib boramiz. Hafta davomidagi eng so'nggi hamda qiziqarli ma'lumotlar bilan e'tiboringizda NTV News dasturi bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.